Assalomu alaykum, Muhabbatxon. Sizga bir ikkita savollarimiz bor, maylimi? Mayli. Faqat rostini gapirasiz. Demak, o'zingizni tanishtirsangiz. Assalomu alaykum hammaga. Man Musayeva Muhabbat, 32 yoshman. 5 nafar farzandning onasiman. Aha, davom etamiz. Gerbalife bilan tanishdan oldin qanaqa vaznda edingiz? Gerbalife bilan tanishdan oldin 98 kilo vaznda edim. Ortiqcha vazn sizni hayotingizga qanaqa ta'sir qilgan? Ancha muncha qorong'u bulutlar bo'lib kelgan. Juda qo'rqinchli vaziyatlarda bo'lganman. Masalan? Yovvoyilik, hayotdan noliydigan ayol, eri yaxshiliklarni, bolani shirinliklarni, judayam manga og'riqli hislar juda ko'payib ketgan, ko'rinmagan, anaqa ochiq dunyoyimni ko'rmaganman, yaxshi insonlarimni, yaxshiliklarni unaqa ko'zim ochiqligini his qilmaganman, chunki hamma manga nima deydi, negativ qaryapti, man semirib ketganman, hammadan bekinishim kerak, ayollik hislatim kamayib ketgan, er mandan boshqasini topib oladi degan xayol faqat yurgan miyamda. И o'zimga ishonchim pasayib ketgan, judayam kiyimli kiyishga, keyin bozorga borsam, odam semirganini o'zi his qilmaganda, manda shunaqa bo'lgan. Bozorga borsam, razmer so'rasam, Yo'q, sizga razmer yo'q, bu malomерка", undoq bundoq desa, mani qalbim og'riydi juda. Bugun ozaman, erta ozaman deb bir nimalar qilib yurardimda. Xo'p, keyin sizda bu holatlardan keyin ozish istagi paydo bo'ldi va ozish uchun qanaqa usullardan foydalanib ko'rgansiz Gerbalifegacha? Voy, gapirmasam bo'lmaydi buni. Nima ozdiradigan narsalar bo'lsa, hammasini qilib ko'rganman, hammasini. Masalan? Пешком yurish, dori ichish, даже keto kofelar, mana shu 8 yil avvalgi chiyalar, гречка lar, hammasini qilib ko'rganman. Даже och qoladigan день bilan faqat olma yeydigan kunni ham qilganman. Umuman hech qaysi, to'g'ri, natija bo'lgan, 3 kilo bo'lgan, zo'r deganda 4 kilo bo'lgan, lekin undan so'nib qolardim, chunki o'zimdan уже so'laklar keladigan, oyoq qo'llarim muzlaydigan darajaga yetib qolardim, ham asabiy tarang bo'lib qolardim. Ana odam baribir insonmiz-ku, xohlaydigan narsamizni yana tezroq ravishda xohlaymiz. Ammo natijam kutilgandek bo'lmagani uchun tashlab qo'yardim, ikki uch barobar yig'ib olardim. Gerbalife haqida birinchi marta qachon eshitgansiz? 8 yil avval Gerbalife bilan tanishganman. Ikkinchi farzanddan keyin tanishgan ekansiz. Boshlashingizga nima turtki bo'lgan? O'zimni oynaga qaraganda o'zimdan qoniqmasligim, dunyoqarashim juda so'lg'in, o'zimni yoshimdan, eng главный si, o'zimni yoshimdan juda katta ko'rinib ketganman, judayam katta. Assalomu alaykum keyin, assalomu alaykum opoqi degan darajada bo'lib qolgandim. Demak, Gerbalife bilan ozish boshlaganingizda dastlabki kunlarda qiyinchilik bo'lganmi sizda? Gerbalifedan yo'q, to'laqonli, xuddi mazza qilib ovqatlanganmiz. Hech mahal питание Gerbalifeda bor, unaqa manda qiyinchilik bo'lmagan. Eslolmaysiz qiyinchiliklarni? Oldin o'ylardim qanaqa, boshida bo'lgan. Ustozlar oqsil hammasini bo'lib berishganda, o'zini menyulari bor, bo'lib berishganda, man eski hayotimdan baribir o'tdan bu yerdan bu yerdan qo'shib olardimda, сразу manda tarozim chaqib qo'yardi hammasi. Ustoz o'tirib olib, регулировка qilib, mana buni qo'shibsan, mana buni qo'ygin deb сразу o'rniga qo'yib qo'yardilar. Birinchi natijangizni qachon ko'rgansiz, eslolaysizmi? O'sha payt 26 yosh bo'lganman, tug'ilgan kunimga yaqin bo'lgan. Xo'jayinim oq ko'ylak olib bermoqchi bo'lganlar, chunki man so'raganman. Oq ko'ylak olgani borganimda ikkita razmer kichkinasini olganman. O'shanda juda xursand bo'lganman. Eslab qolgansiz, a? Aha, hozirgacha qancha vazn ketgan, ya'ni hozirgi vazningiz qancha? 26 yoshimda 98 kilo bo'lsam, hozir 32 yoshimda, bugun chiqdim, 78. 70 kilo 8. Bu degani 28 kilo minusda, to'g'rimi? Ha. Xo'p. Eng katta o'zgarish tanangizdami yoki fikrlashingizdami? Har tomonlama, chunki tozalanuv ham ichkimda, ham tashqimda ketgan, chunki hayot tarzimda kiloyimdan, ko'rinishimdan chiroylilashgan, yosh bo'lgan bo'lsam, ichimda beg'ubor 16-18 yoshli qiz bola bo'lib paydo bo'lib qolgan, judayam yosharib ketgan. Yaqinlaringiz sizdagi o'zgarishga qanaqa munosabat bildirishadi? Yaqinlarimmi? Mashalloh, beshta tug'sang ham haliyam o'shasan, qiz bola deysan deyishadi. Shu gap menga yoqadi. Eng esda qoladigan voqeangiz qaysi mana shu Gerbalife hayotida? Festa, birinchi festa bayramiga borganimda ustozlarim bilan shunaqa bir xil trenerlar, hamma ustozlar bir xil kiyinganda, man shu darajada qiziqqanman ularni bir xil kiyinishiga. Man ham o'sha materialdan sotib olib tiktirganman, qanaqadir quvonch bo'ladi. Hozir oynaga qaraganingizda o'zingizga nima deysiz? Judayam chiroylisan, Muhabbat, sevimli ismingga monandsan deyman. Demak, oxirgi savolim. Siz kabi o'sha vaznidan aziyat chekayotgan ayollarga qanaqa maslahat bergan bo'lardingiz? Qanaqa maslahat? Hech qanaqa dietalarni qilmanglar, hech qanaqa ozdiruvchi mahsulotlarni internetdan qarab ovora bo'lmanglar. Bekor ertaga boshlayman, indinga boshlayman, vaqtinglarni manga o'xshab yo'qotasizlar. Man o'zim 26 yoshimda 98 kilo bo'lib, o'zimni qari бабуля his qilardim xo'jayinim oldida. Lekin 32 yoshimda xo'jayinim oldida bolalarcha 18-16 yoshni his qilaman. Aytmoqchi bo'lganimki, o'zingizni aynan ishongan mutaxassisni toping, mutaxassisni qattiq ko'ylagidan ushlab olib, qo'yib yubormasdan natijalaringizga erishing. Shuni maslahat beraman. Agar vaqtni orqaga qaytarish imkoniyati bo'lganda, Gerbalifeni qachon boshlagan bo'lardingiz? Gerbalifemi erga tegishimdan oldin boshlagan bo'lardim. Молодцы, rahmat javoblaringiz uchun. Rahmat. Sog' bo'ling.